Assalomu alaykum hammaga. 750 probada komplektlar, yuzuklar kelgan ekan, kulonlar. Yulduz opa, ma'lumot berasangiz a? Yana shunday zo'r narsalarimiz keldi. Yaqindan Alloh rahmat. Ajoyib narsalarimiz kelgan. Yana 750 proba бакинский, haqiqiysi bilan, tashlari zo'r, javdirashini qarang. Ajoyib narsa mana. Bundan eng trenddagi modeli 2026ning modellari bular. Qoshlari 5,5 karat, karatlari 12,5 gramm grammi. Yana shular ham qashini qarang, eng a'losi, eng zo'ri, oppog'i qoshlari. Bularning ham sevimli brilliantlarimiz hamma gramm olib kelgan karatlari bilan. Mana hamma gramm 10 gramm, 11 gramm, 15 gramm, 16 gramm, 18 grammga deyin kelgan. Bularning qoshlarida, karatlarida farqi bor. Grammida hammasi grammi karatlari bilan yozilgan, shuning bilan ayrilib sotiladi bu. Mana 3 karatlik katta-katta ko'zli brilliantlarimiz. Bular toza model, mana. Bularimiz toza model, toza kelgan. Yana qoshlari birinchi navbatda eng haqiqiysi, eng yaxshisi. Bular mana grammlari har xil, har xil razmerda kelgan. Kulonlarimizdan mana eng yaxshi sotadigan kulonim bular, yana narxi arzon. Bizda oppoq mana oq brilliantlardan ham kelgan. Mana hozirgi biyilgi trenddagi modellar mana. Bir-biridan qo'shib, bularning qoshini eng yaxshi ko'rdim, sevdim qoshlarini. Oppoq, o'zi zakaz bilan oldirib turibmiz bularni. O'zingiz Qarshisini saralab, qarshisini eng yaxshisini loyiq mening klientlarim eng yaxshi narsalarni olib keltirib turibman yana. Bular haqiqiy brilliant. Haqiqiy brilliant, Bakuniki, O'zbekistonda chiqqan emas. Yaxshisi. Mana qoshlari baribir. Qoshi muhim deyuraman men. Birinchi qoshi muhim hammasining. Arzon narxlarda beramiz, kelsanglar, обязательно. Bularni hammasini hozir Telegram kanalimizda joylaymiz, gramma-gram. Ko'rib chiqsanglar bo'ladi arqayin. Xudo xohlasa, aynan mana shu komplektlarda bo'lsin, любой do'konimizdagi oltinlarni hammasini xohlasangizlar naqdga, xohlasangizlar muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Hammangizni albatta do'konimizda kutib qolamiz. Buni rasmlarini esa kuzatib borsangiz ko'rasizlar.